Dur, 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 yerinde dur, yerinde. aynan turkiyada zilziladan foydalangan holda ko'chalarda talonchilik va terroristik harakatlar avj olishni boshladi kuni kecha turkiyada politsiyachilar va terrorchi guruhlar o'rtasida bir qancha hududlarda otishmalar ro'y bergan <laughs> ma'lum bo'lishicha ushbu terroristik guruhlar turkiyaga turli davlatlardan yuborilgan insonparvarlik gumanitar yordamlariga hujum qilishgan va ularni o'zlashtirib olishga urinishgan turkiya uchun boshqa davlatlardan insonparvarlik sifatida yuborilgan kiyim kechaklar ko'chalarda yotibdi videodagi insonlar esa bizga kiyim kechaklar emas oziq ovqat yuboring deyishmoqda ne ne duygularla o'zbekiston esa bu paytda turkiyaga insonparvarlik yordamini yuborishni to'xtatib qo'ydi bunga sabab qilib esa o'zbekistonning turli hududlardan turli mahsulotlar kelayotgani va ularni qadoqlash ko'proq vaqt olayotgani va ularni turkiyaga yetkazishda muammolar bo'layotgani ko'rsatilgan ushbu dronlardan olingan kadrlarda turkiyaning qahramoni marsh shahri zilzila tufayli yer yuzidan yo'q bo'lib ketayotganini ko'rishingiz mumkin ma'lumotlarga ko'ra turkiyadagi zilzilalarda halok bo'lgan insonlar soni 20 mingdan oshgan va jarohatlangan insonlar soni 50 mingga yaqinlashgan turkiyadagi zilzila bor yo'g'i 2 daqiqa davom etgan bo'lsa ham olimlar ushbu zilzilalarni 500 ta atom bombasining portlash kuchiga teng deb ma'lumot berishgan xo'sh do'stlar bugungi videodagi ma'lumotlar haqida sizning fikringiz qanday albatta komentariyada kutib qolaman o'z fikringizni yozishdan erinmang videoga bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin